Assalomu alaykum. Ma'ruf Rahimqulov kanalining hurmatli va shaddi kuzatuvchilari. Do'stlar, bugun Moskvada ish bor. Kimga agar ish kerak bo'lsa, usta akalarimiz bemalol bugungi videoni oxirigacha ko'rsanglar ish topasizlar. Bu Moskva va Moskovskiy oblastida yurgan hamyurtlarimiz, musofirlar diqqatiga bo'ladi. Qadrli do'stlar, qaranglar. Bu Moskvada nima ish bor? Bu yoqda pena blok, gaza blok keladigan g'isht teruvchi ustalarimiz kerak, ya'ni kafel keladigan, xullas kalom shkatulka uradigan. Undan keyin dalish ishlaversa, addel ishlari ham bor. Bemalol ekranda ko'rib turgan telefon raqamlaringizga telefon qilib, Hojakbar akamiz bilan gaplashishlaring mumkin. Qadrli vatandoshlar, videoni diqqat bilan ko'rasizlar. O'sha avionni, o'sha stroykani ko'rsataman. Bu yerda yotoq joy, yeb ichar hamma narsasi zakonda. Patentlaring Moskovskiy oblast bo'lishi kerak. Tushunasizmi? Moskovskiy oblast bo'lgandan keyin bemalol yerda ishlayverasizlar. Yotoq joy bor, ovqatlarni ham chotka qilib berishadi, oylik avans vaqtida beriladi. Videoni ko'ramiz, qolganini keyin gaplashamiz. Assalomu alaykum Ma'ruf aka. Ma'ruf aka, mana shu yerda ish bor. Pulini 100% to'laydi, avanslarni beradi. Mana oblastni patenti bilan klatchiklar kerak. Газоблок, черный кладка, внешний, внутренний, ТКГБ, хамма, уже кладка. Куба сеге яхши пул тулиды. Масалан, газоблок неям куба, уже учминдан тепады. Мана шу ерлен хаммасыны ичыны гыштын уруш керек. Оша не учун, ким да ким, бригада му у, йо битта узу му у, фарқы йо, хамманы олады. Только документ, патент, область такая, мана курясы. Мана шу ичларыны полностью гыш билан уруш керек. Мана шу джойланы полностью гыш билан уруш керек. Мана шу джойге ишчилер керек. Иш куб, бу битте здание, яна оркасыда яна куб зданиялар бор. Ошени учун, кимде ким иши булмаса, иш кыдырыоткан булса, мархамат, документлары область патенти керек. Хамага рахмат, кутуп каламыз ишке. Do'stlar, videoni ko'rdinglarmi? Like bosib qo'llab-quvvatlanglar, kuna mana issib ketdi. Birgalikda oxirigacha ko'rib qo'llab-quvvatlanglar. Kuna mana issib ketdi.